Amerikada Audi mashinalari narxlari qancha? Kelinglar, bugun shuni ko'rib chiqamiz. Ko'rib turganinglar, Audi RS3 modeli. Narxi o'zi ham 80 ming dollar ekan. Audi mashinasini bilganlar biladi. Bu mashina BMWdan ham, Mercedes ham alohida уровень da turadigan mashina hisoblanadi. Ko'rinishdan серьезный президентский вид da beradigan Audi A8 modeli o'zi ham 108 ming dollar ekan. Elektrokarga qiziqadigan akalar uchun maxsus Audi'dan elektromashina RS e-tron GT. Salonni qaranglar idealligini. Narxi o'zi ham 165 ming dollar ekan. Ayniqsa Audichi akalarimiz bu mashinani qanaqangi tezlikka chiqishini va bu mashina bilan aynan nimalar bo'lganini juda ham yaxshi bilishadi.